Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, men xavfsiz kuzatib olayotganlar. Bugungi video obzorimizda Yunusobod tumani Shahristanskiyda joylashgan 2.5 sotli maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 300 kvadratni tashkil qiladi. 3ta o'r yo'lli podvol, 1-chi va 2-chi qavat, high-tech stilda qurilgan uy. 5ta xona, 3ta sanuzeli bor. Hovlida kichikroq joy zelenoy zonaga ajratilgan. Bu joyda ko'cha tarafdan hovliga kirishdi. Avtomat darvoza va alohida eshik o'rnatilgan. 3ta mashina sig'irganli joyi bor. Remontlari oxiriga yetib qoldi, azgina mayda-chuyda ishlari bor. Joylarni 100% bitirib beriladi. Mana imoratni ichiga kirib kelamiz. Birinchi qavatda oshxona, zal mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va bitta umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Mana imoratga kirib kelayotganimizda hol, holning razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Imoratga kirganda chap tarafda oshxona joylashgan. To'g'rida zal. Koridor bo'ylab o'tganda chap tarafda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Oshxonadan boshlaymiz. Oshxonaning ko'rinishi, oshxonaning razmeri uzunligi 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Katta panoramali vitrajli oynali romli o'rnatilgan. Kuchni, stolovi. Demak, imorat kirganimizda to'g'rida zal joylashgan, zallar razmeri uzunligi 7 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Qo'shni devorlar 2 metr tashab imorat ko'tarilgan. High-tech stilda qurilgan uy, ortiqcha hashamdorlik, jimjimadorlik yo'q. Ko'zni charchatmaydigan och rangdagi abo'ylar tanlangan. Holda, oshxonada, sanuzellarning ichida to'pli pollari o'tgan. Mana koridor bo'ylab o'tganimizda birinchi qavatda umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Yashash uchun qulay bo'lgan optimalli planirovka, birinchi qavatda zal mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, oshxona, xol va sanuzel. Uy ikkinchi qavatida 3ta xona joylashgan. Bitta hol va 2ta yuvinish xonasi. Demak, 2-chi qavatga ko'tarildik. Ko'rib turganingizdek, hol razmeri 1-chi qavatdagi hol bilan bir xil, 6ga 4. Bu joydan balkonga chiqsa bo'ladigan joyi bor. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. To'g'rida bitta xona bor. Razmeri 1-chi qavatdagi zal bilan bir xil. Va bu joyda 2-chi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bilan ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona joylashgan. Bu joyda 7ga 4 razmerli xona. Bu xonani oilaviy sharoitga qarab yoki yotoqxona yoki bo'lmasa 2-chi qavat uchun zal qilib foydalansa ham bo'ladi. Ikkinchi qavatdagi umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. Va
ve otonaligi ajratilgan yotoqxona. Otonalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida alohida o'z yuvinish xonasi joylashgan. Demek ikinci kavatta 3 tane, 2 tane sanguzel ve hol oldu. Şimdi bu podval kısmı geçeceğiz. Bu yine arkana apisaniye yaz koyarız. Kopçiliği apisaniyeli o kışı bilmiyor da bana sallavkası yazılgen joyda barmağıyla bilen basıyla tolne apisaniyesi çıkıp geledi. Kaysa rayonunda joylaşken arintiri kattı. Neçi sorduk, neçte konaligi. Hammasini to'liq ma'lumot berib yozib qo'yamiz. Uyi podval qismiga tushdik. Kichikroq podval, 2 xonadan iborat. Bu joyda katelni joylashgan. Suv uchun bo'ldi. Dux konturni katel, issiq suv va tepli polga ishlash mo'ljallangan. Nasos o'rnatilgan. Rashiditin debak alohida stabilizator avtomatikalari alohida yig'ilgan. Demak, bu uy Yunusobod tumanida joylashgan Shahristanskiy. Orientir Shahristanskiy chorrahasida joylashgan masjidda orqa tarafidagi ko'cha. 2,5 sotim maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 300 kvadrat, 5 ta xona, 3 ta sanuzeli bor. Hovliga 3 ta mashina sig'adi. Demak, imoratda umumiy ko'rinishi uyga qiziqadiganlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.